Harillab o'l molga o'xshab. Tur o'rningdan, Tursunboy. Telefon gapiryapti. Ha, gapiramanda. Turmas ekansan, o'rningga будильник ka qo'yasanmi odam jinni qilib? Mana nima, mana? Nima tiqib qo'ygansan orqamga? Ha, bu зарядчик telefon, jonim. Sani ham orqangga bitta narsa tiqib qo'yay, ertalabgacha uxla, qanday bo'lar ekan? Ha, bo'pti, xafa bo'lma, qurbaqachaga qo'yaman sani. Qurbaqachaga o'zing qurbaqachangni qo'y. Ha, batarekamni ishirib yubording qurbaqachada. Mana nima orqamdagi? Nima tiqib qo'ygansan? Ha, bu avtoritet telefon, jonim. Ha, qachon ishlatasan bu dollarni onasini emsi? Bir yildan beri orqamda turib terlab ketdim. Mana nima rezinkasi? Pulni rezinkasi. Boshqa joyingga taqasan rezinkani, tushundingmi? Manga rezinka taqma, belim og'rib ketdi. Men seni ayangga aytaman. E, nimani? Tualetda qanaqa videolar ko'ryapsan, a? Скрытый papkalarga nima videolar yashirgansan? Qizlarning nomerini nima deb saqlab qilgan? Hammasini aytaman ayangga. G'irt козёл telefon ekansan-ku, ha? Козёл manman. Menga unaqa козёл telefon kerak emas. Men yangi telefon oldim, между прочим. Qara. Honor 400 Lite degan telefon ko'ryapsanmi? Bu trendda yuribdi hozir. Nimasi trendda buni? Buni qara. AI kamerasi bor. Mana bu knopkachani bitta bosasan, kameraga avtomatik kirib ketadi. Mana kamerasini ko'ryapsanmi? Mana yaqinlashtirib, uzoqlashtirib oladi. Senda bormi shunaqasi? Senda yo'q. Keyin buni protsessori ham tez. Sanga o'xshab qotmaydi. Ha, biz ham yoshligimizda qotmasdik. Любой narsani qilardik. E, tur yo'q bu. Козёл. O'zimni aqlli telefon, jonim. Xo'jayin, har doim xizmatingizga tayyorman. Marhamat. Ishimni hal qilib berganingiz uchun rahmat, o'rtoq prokuror. Ishingizni hal qilganimdan xursandman, Sevaraxon. Voy, dadasi, kim bu? Fuqaro ishini hal qilib berdim. Ha, erkak kishi fuqaro yo'qmidi sizga? Ha, endi menga har xildan keladi, nima qilay? E? Erkak kishi bor joyiga borasiz-da, o'sha yerda ishlaysiz, tushundingizmi mani? Boshqa ish toping, chiqing. Bo'pti. 95 600 mingga. У меня бак на той стороне, что это, прикинь? Bo'ldi, o'sha yoqqa tiqaman. Ha, dadasi. Ayollarni mashinasiga pistoletingizni tiqib. Ha, endi faqat erkak kishi haydamas ekanda, ayollar ham haydar ekan. Man mashina. sizga nima degandim? Faqat erkak bor joyda ishlaysiz devdimmi man sizga? Boshqa ish toping. Tushundingizmi? Идите отсюда. Bo'ldi, boshqa ish topaman. Assalomu alaykum. Shu oyoq kiyimni tikib bera olasizmi? Bo'ldi, чётко qilib tikib beraman. Ha? Nimani tikasiz? Ha, unaqasi yirtilib qolibdi, erinki tapichkasi, shuni tikib bering deyapti. Tikmaysiz. Erkaklarnikini faqat tikasiz. Boshqa ish toping, tushundingizmi? Yonga tegding san ham. Mang, boshqa joyda tiktiring. Supur, supur. O'l rashk qilmasdan. Endi баклажка ng tez. Kechirasiz, akajon, мусор imni qayerga tashlasam bo'ladi? Yaxshi qiz, mana bu bakka to'king. Rahmat. Tushunmadim. Bu qiz o'zi biladi. Qayerga o'zini мусор ini tashlashni. A, mani ishim shu, shuni.